Bu nima modelligini biladiganlar bormi? Bu o'sha hamma tanigan gelik sifatini qaranglar. Sifat idealni darajada. Mana ham oldiga 3D bo'lib bo'rti chiqib turadi, ya'ni bu naklenkalik emas. Bu o'sha turgan holatda yonganda mana bu holatda yonadi. Oppoq bo'lib turadi. I bu power o'tib yoqqaningizda oranjiviga o'zgaradi. Oranjiviga o'zgarganda mana bu bo'ladi. Shu mashtaq power o'tib o'chib yonadi. Power o'tib o'chirganingizdan keyin yana qaytib oqqa qaytadi holatiga. Sifati zo'r, 6 oy garanti ta'lim bilan buni qilib beramiz. Zakazga qilib beramiz. Pasi nomer telefon qilib zakaz berishingiz mumkin. Hech qanaqa bo'lsa naklenka yopishtirilmaydi yoki kraska bilan chizilmaydi. O'zimda oqsela to'g'lanmoqdi. Mana turish kartasi. Sifati zo'r. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib beramiz. Bu Big Snow yoki bilet qo'ysangiz, chetida biletda aslan maskasi chiqmaydi. O'sha maskasi o'zini korobkasidan chiqmaganda bilet qo'yib turib, linzani chetiga mana shuni shuni tiqib qo'ysangiz, mana bu lupani razmerlari polni o'lchab, hamma narsa to'g'rilangan, shunoq kiradi o'zining joyiga, bo'ldi. O'zi hech qatidan qotirmaysizlar, teshib tashlanmaydi, kila ham qilinmaydi. Shunoq o'zi siqilib kirib qotadi o'sha yerda. O'zini joyi bor, mana shu bitta razitsiyasi razmeri bor, mana shu razmer kirgandan keyin o'zi ushab qoladi. Bemalol telefon qilib kelishingiz mumkin, mana bitta hozir orqasida vremenniy plyonka turibdi, kila qotguncha keyin bu olib tashlanadi. Olib tashlangandan keyin bemalol qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. Eski linzalarning maskani ham olib tashlab, mana shuni qo'ysanglar, bu menimcha ancha chiroyli model bo'lsa kerak. Zakaz berib kelasizlar, qo'ldan kelgan chiroyli qilib beramiz. Lekin sifatiga xudo xolis javob beramiz, kelasizlar. Spark faramizdagi yangi divanga dizayni tayyor bo'ldi. Bu modelda tepaga konsol qo'shganmiz. Mana bu yerga gabarit angliski glass, Fairlight TV, lupani ichi Fairlight TV bo'ladi. Fara qoraga bo'yalgan. Mana yangimiz. 3D varianti. Mana bu o'tirgan holati. Mana mashinaning ustunovkasi qoldi. Bu yongan holati gabaritda. Mashinaning ustunovkadan keyin ham qanaqa turganini bitta syomka qilamiz. Xolis kevrasli bunaqa varilagan. Cobalt Galintwagen faramız tayyor bo'ldi. Yangi modelimiz bu. Bu yerda duxolar qoldi, bunga ertaga Gödwida hamiz. Ha, bu yerda fara polni matte blackga bo'yalgan. Biz defekt o'zining nikkelini o'chirib tashab, keyin bo'yaganmiz, ustidan sepilmagan bo'ldi. Endi mana linzamiz. Bu power out bo'ladigan variant. Avarenka bosgan. Avarenka holati bu. O'chir. Gabarit yok. Gabariti. Uzoqdan ko'rinishi oldingi safar qo'yganimizda ikkita fara ko'rinishini so'ragan edi-da mana. Qanaqa ko'rinadi uzoqdan. Men kameradan ham reshotkalarni unchalik bilinmayapti. Mana. Kamerada qanaqadir bo'lyapti. Xo'sh, bu faramizni hamma mashinalar bor, Big Snow qo'yiladigan Matiz, Nexa 3, Spark hammasi qilib beramiz. Yo'q, avarenkani. Bu yonib turgan paytda avarenka yonishi. Gabarit yoqib turgan holatda. Blizni yoqqan. Mana blizningimiz. Avarenkani o'chir. Ikkita kispalasa bo'ladi bu yerda. Dalni variantigan. Dalni variantlarimiz. Xolis ko'chani yoritish ham mushni bo'ladi, mana hamino effektlari bilan. Bu hozir aslida yaqin bo'lgani uchun hamino effekt kam ko'rinadi. Uzoqlashgan sari bu ko'payadi hamino effekt. Blizni yonib turgan holatda ham lupamiz cheti bemalol ko'rinadi. Oq yonib turganlar hammasi ko'rinadi. Keyingi shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol kelasizlar, sizlarni kutib qolamiz. Xolis yana bitta Matizimiz. Gelik dizaynda idealni chiqdi bu faramiz ham. Matte black. Bollar mana yig'ishibdi farani. Yo'q, qani qochib tur. Ikki taraf. Avarenkani bosib yuborgan bitta. Avarenkani olishi. Bu mana o'zimga ham rasa yoqadigan dizayn bu. O'chirishdan. Bo'ldi, o'chir qo'yursin. Xo'p, xolasa Matizimiz ham tayyor bo'ldi. Bu yerda Nexaga polni salon qilinmoqda. Bu Matizimiz ham demontajga nazga o'zgartirish kiritamiz. Spark ham remont fari. Salonasini, bu mashinamizni salonasini ham bo'lgan. Endi taqilib o'tdi salon ham.
tablolarımızı. Yani bitti uçuruyor akon. Hop, bana sekin uçuşa. Tablo takalı ağız battı. Oppo dizaynına kalın ya, strelkele kızar kılıp, skromni kılıp. Sekin uçadı, iyi okulda strelkele uçadı. Kan bitti yok amzandır akon. Ana yanlış. Hozir azgina tez yoqib yubordim. Xo'p, bu Nissan endi taqilotuv mashinada. Bu to'ni Nexus 2. Bu Nissan o'ng gibi ham. Va xolis kuzatib borish davom etinglar. Yangi dizaynlar chiqaramiz.